Bulsan kim yig'laydi? 36-bob. Morri bilan seyshanbalarni o'qib chiq. Amerika bo'ylab safarda yurganimda Denverga yetib keldim va uyga uchishdan oldin aeroportdagi kitob do'koniga kirdim. Eng yangi bestsellerlarni ko'rib chiqayotgan mahalim oddiygina muqovali kitobga ko'zim tushib qoldi. U hayotning buyuk sabog'i yoxud Morri bilan seyshanbalar deb nomlanardi. Menga shu asarni albatta o'qib chiqishni kamida 10 sotuvchi maslahat berdi. Ularning gaplariga qaraganda, kitob mening yaqinda chop etilgan asarimni ham eslatarkan. Buni eshitib, kitobni sotib oldim. Samolyot osmonga ko'tarilgandan avvaliga faqat bir necha daqiqa kitobni varaqlab ko'rib, shundan so'ng uxlashni rejalashtirdim. Axir qachondan beri mudroqlik holatida edim. Biroq daqiqalar soatlarga cho'zildi va samolyotimiz qo'nganida men ko'zlarimda yosh bilan oxirgi sahifani o'qib tugatmoqda edim. Kitob universitetda ta'lim olgan, xizmat bellapoyasida yuqori ko'tarilib ulgurgan, nihoyat umrining oxirgi oylarini yashayotgan sevimli o'qituvchisi Morri bilan munosabatlarini tiklagan odam haqida edi. Sobiq talaba o'layotgan ustozining oldiga har seyshanba keladi va har safar to'laqonli, mazmunli umr kechirgan odamdan yangi hayot sabog'i oladi. Ta'sirli seyshanba uchrashuvlarida Morri berayotgan saboqlar mohiyatida chuqur ma'no yotadi. Hayotda qanday qilib hech narsadan afsuslanmaslik, qanday qilib yaqinlari va qadrdonlarining izzatini joyiga qo'yish, kechira bilishning qanchalar muhimligi va o'limning nima ekanligi. Darvoqe, bu borada u behad oqilona bir fikrni aytadi. Vafot etishni o'rganganing zahoti yashashni o'rganasan. Bu g'aroyib kitobcha sizga har kuni ortga surib bo'lmaydigandek tuyuladigan yumushlaringiz bisyor bo'lsa-da, hayotingizda qanchalar ko'p yoqimli voqealar bo'lganligini eslab turishni, oddiy turmush shodliklarining qadriga yetishdek donishmandlikka ega bo'lishni o'rgatadi. Boshqa mulklarim qatori men bolalarimga o'zimni hayajonga solgan, ilhomlantirgan kitoblardan tashkil topgan katta kutubxonani meros qilib qoldiraman. Morri bilan seyshanbalarni esa eng ko'rinarli joyga qo'yaman.